Happy birthday to you. Tug'ilgan kuningizga sayohatga chiqishingizga. Chamadon, oldin chamadonni kesib turaymi? Bu qanaqa? Chet yotaman. Birinchi yoqadimi? Bo'ladi. Oching. Chamadon bilan. Tabriklayman. Tabriklaymiz. Davlating imkoning bo'lsa, Anaqa faxriy yolg'iz ekan. Parganing bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin. Tug'ilgan kuningizga. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zeb ziynat ustunmas ota onangdan, mol davlat ustunmas ota onangdan, hashamat ustunmas ota onangdan, maishat ustunmas ota onangdan. Aylanib keldik. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik Xudo qilgin. xohlasa, 29-yanvar kuni ketasiz. 14 kunga borib, Allohning mehmoni bo'lib kelasiz. Xudo xohlasa. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan. Tabriklaymiz, Alijon. Oq sochlarida sabr beshigi, ajinlar qatori jabr beshigi. Biz ochib kirmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak qadr eshigin, ulgur ochilmasdan qabr eshigin. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin.